Birinchi savolga to'xtaladigan bo'lsam, Ozodlik radiosidan berilgan savol. O'zbekistonda koronavirusning ikkinchi shtammi, Delta versiyasi tarqaldi degan ma'lumotlar kelyapti. Zangiota shifoxonasiga kelayotgan bemorlar soni ortayotgani aytilyapti. Shu to'g'rimi? Albatta, barchamizga sir emas. Oxirgi bir hafta ichida kasallikni respublikamizda ham sekin-astalik bilan har kuniga 50 dan 100 gacha sonlarda ko'tarilishi qayd etib borilmoqda. Shu jumladan aynan Toshkent shahrida, Toshkent viloyatida, Samarqand viloyatida, Surxondaryo viloyatida ham kasallikni biroz o'sayotganligi yoki bo'lmasa ushbu hududlarda murakkab epidemik vaziyat kuzatilayotganligi barchamizga sir emas. Shu jumladan Toshkent shahri va Toshkent viloyati aholisi uchun tashkil qilingan maxsus shifoxona Zangiotadagi shifoxonada albatta koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlarning aksariyat qismi davolanishga yo'naltiriladi. Xuddi shunday ekan, demak ushbu shifoxonada kasallik bilan yotayotganlar yoki bo'lsam davolanayotgan soni bir muncha oshganligi haqiqatdir. Lekin qincha shtamni kirib kelganligi to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi qoshidagi ilg'or texnologiyalar markazi tomonidan berilgan xabarga ko'ra, qincha shtamp aniqlanganligi, qincha shtampni hali to'liq o'rganish yakuniga yetmaganligi yoki bo'lmasam, ushbu shtampni aynan qaysi bemorda aniqlanganligi va qanday holatda ekanligi va boshqa bir qator savollarimizga kun yakunida yoki bo'lmasam ertangdan aniq javob qaytarilishi to'g'risida olimlarimiz yoki bo'lmasam ushbu markaz xodimlari tomonidan to'liq sekvenatsiya jarayonlari amalga oshirilmoqda. Ya'ni qincha shtampni aniqlanganligi yoki bo'lmasam qincha shtampni O'zbekiston Respublikasiga ham kirib kelishi bu sir emas. Ya'ni ushbu shtamp bugungi kunda 80 dan ortiq davlatlarda qayd etilgan. O'zbekiston Respublikasini chet el bilan aloqalari, ya'ni dunyoning turli mamlakatlari bilan aviaqatnovlarimiz, temir yo'l qatnovlarimiz amalga oshirib kelayotgan ekan. O'zbekiston Respublikasida ham bugungi kunda ushbu shtamp qayd etilishi mumkinligi sir emas. Lekin shtammni, qincha shtammni qayd etilishidan albatta qo'rqish yoki bo'lmasam ushbu shtammni qayd etilishi bilan bir qanaqadir vahimaga tushish shart emas. Qincha shtamm ham boshqa shtamplar singari oddiy yuqish yo'liga va kasallik chaqirish xususiyatiga ega. Lekin boshqa shtamplardan farqi aynan kasallikni biroz kontagiozlikligi yoki bo'lmasam xalq tilida aytadigan bo'lsam yuqumlilik darajasi yuqoriligi va kasallikni o'ziga xos kechishi bilan farqlanadi. Lekin shu narsa alohida ta'kidlab o'tish joizki, kasallikda boshqa shtamplar bilan bir qatorda, ya'ni kasallikni oldini olishda albatta tibbiy niqoblardan foydalanish, oraliq masofani saqlash va antiseptik vositalar yoki bo'lmasam qo'llarni doimiy ravishda zararsizlantirish ushbu kasallikka qarshi kurashning ham asosiy samarali usullaridan biridir.